Super. Oh, topinglarchi, man kimni oldiga keldim? Birlashgan Arab Amirligining eng mashhur detailing studiyasi Azimni oldiga keldim. Ya'ni bu ovozlar bilan mashhur bo'lgan Super Wow ma bilan mashhur bo'lgan. Wow. This banana is super wow. Wow. Yeah, brother, this is producto хорошо, хорошо. It's very well. Super producto. Продукто. Makvak ketyapti, akalar. Super wow. Wow. Akalar. Tanishdim mana, akalar. Bu o'zi mana shu Crazy Cars Detailing studiyasini yurg'izadi. Уже taniyotgan bo'lsanglar, полный butun dunyo kuzatadi. 1,5 million obunachisi bor shu odam Instagramda. Video olaylik deb keluvdim oldiga, pastalarimizni, Makvak pastalarni ishlatib ko'rdi. Hali ham ishlatmayotgan bo'lsanglar, bitta ishlatib ko'ringlar shu Makvak pastalarni. Hozir bu ham man mashinada ishlatib ko'rib, haqiqatda zo'r ekan deyapti, akalar. Bizani kuzatib turgan obunachilarimizga rahmat. Shu video uchun bitta layk bosib qo'yasizlar. Mana buni yana bitta ovozini eshitinglar. Azim. Yeah, bro. Bro, super wow. Super. Oh, thank you, brother. Bitta layk bosib qo'yasizlar.